قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى دم على سرب بس علم ابن قيم رحمه الله كتاب الصلاة كتابنا أقشت دوام تامس. خب عمومي موجودة نماز قصدا ترق مجان أدم خصاصا أقيد مي يغمدين سوال. Bunda ulamolar ikkita mazhabga bo'lindi. Ya'ni jumlatan qilib aytganimizda jumhur to'rtta mazhab ulamolari qazo o'qish shart dedi va zohiriylar bo'lsa qazo o'qilmaydi dedi. O'tganda biz qazo o'qilmaydi deganlarda asosan dalillarini aytgan edik. Ularda ushlagan narsasi dalil yo'q buni deydi. Qazo o'qish kerak ekanligiga ochiq sarih dalil kelmagan. Qazo qasddan namoz o'qilmagan. Dalil kelgan unutganga, uxlab qolganga va o'qiyolmay qolgan majburiy ravishda o'qiyolmay qolgan odamga kelgan. Ammo qasddan azonni eshitib, bilib farzligini uni o'qimay o'tkazib yuborgan odam bu odamga qazo o'qi deyolmaymiz, chunki dalil yo'q narsa bu deydi. Xo'p, endi bugungi nimada qolalladina ya'taduna biha ba'dal vaqt. Endi vaqt o'tib ketgandan keyin ham namozni o'qisa bo'ladi, bu bilan mukallafni zimmasi forig' bo'ladi deganlar aytadi. Ya'ni hozir aytuvchi bu yerda Abu Umar ibn Abdul Barni so'zi. Shu kishining gapini bu kishi o'sha jumhur tarafidan gapiradilar. Bu kishi bu masalani juda ham qattiq qo'llab-quvvatlaganlar, juda qattiq quvvatlaganlar. Biz aynan u kishining gaplarini ayni o'zini keltiramiz dedilar. Ibn Abdul Barni Istizkor kitobida namozdan uxlab qolish bobida aytganlarki, men Abdul Varisga o'qib berdim. Qosim ularga gapirib bergan ekan. Qosim ularga gapirib bergan Shayx Abdul Varisga va ular jamoasiga, ya'ni u kishi aytadilarki, Qosim haddathana Ahmad ibn Zuhayr bizga aytib berdi. U kishi aytadilar, bizga Ibn Asbahani aytib berdi. U kishi Ubaydat ibn Humayd aytib berdi dedilar. Yazid ibn Abi Ziyaddan, u kishi Tamim ibn Salama dan, u kishi Masruqdan, Masruq ibn Abbasdan radhiyallohu anhuma aytadilar. Ibn Abbas Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda edilar va kechani oxirigacha safar qilib yurdilar. Ya'ni ta'ris degani, ar-rasul degani, kechani oxirida dam olishga to'xtash ekan. Ya'ni kechani oxirida dam olishga to'xtadilar. O'shangacha yurdilar deganda bu. To'xtamay yurib, kechani oxirida dam olishga to'xtadilar. Quyosh chiqqan paytdagina ular uyg'ondilar. Ya'ni namoz vaqti o'tib ketdi, bomdod o'tib ketdi. Shunda Bilolga Rasululloh buyurdilar, azo aytdi, keyin ikki rakat namoz o'qidilar. Ibn Abbos aytadilarki, meni dunyo va undagi hamma narsa meni xursand qilmaydi. Ya'ni fama yasurruni biha, ya'ni biha degani bihatayni rakatayn deganda, mana shu ikki rakatni o'rniga dunyo va dunyodagi hamma narsa bo'lsin desam men xursand bo'lmayman. Ya'ni mana shu ikki rakat menga yetadi degani bu. Haligi izlab yurgan narsasini topgan odamni gapida, ya'ni eng joyiga tushgan narsa shu bo'ldi deganida, shu ikki rakat joyiga tushgan aynan. Dunyo va undagi hamma narsa bo'lsa ham men xursand bo'lmayman bunchalik degan. Lekin bu yerdagi dalil nimaga? Uxlab qolgan odamga haqida. Hozir Ibn Abdulbar keltiryapti bu misol, buni aytdi zohiriylar ham, buni aytib o'tiribdi buni. Buni biz ham aytamiz deydi. Bu uxlab qolgan odamlar haqida. Abu Umar aytadilarki, bu menimcha Allohu alam, li'annahu kana sababan ila an a'lama ashabahu al-muballighina anhu ila sa'iri ummatihi. Bu nima uchun bunday bo'ldi? Buni sababi, ya'ni nima uchun menda bu narsa yaxshi degan, ya'ni Ibn Abbosning gapida bu. Menga dunyodan ko'ra, dunyodagi narsalardan ko'ra yaxshi dedi-ku Ibn Abbos. Buni aytganligining sababi bu ashoblarga, o'sha Ibn Abbosdan boshqa ummatda hamma shaxslarga yetkazuvchi shogirdlariga bildirgan nigiga sabab bo'lyaptiki, bi annamur Alloh taoloni bandalardan namozdagi maqsadi nima ekanligi. Agar vaqtlik bo'lsa ham, va inkana muvaqqatatan, Alloh taoloni maqsadi kimki uni vaqtida o'qiyolmay qolsa
yaqdiha abadan mata zakaraha, uni doim qachon bo'lsa ham o'qiydi. Nima abadan degan? Qachon bo'lsa ham, qachon esiga tushsa o'qiydi. Uni unutgan bo'ladimi, uxlab qolgan bo'ladimi yoki uni tarkini qasd qilgan bo'ladimi, farqi yo'q. Tarkini qasd qilgan bu Ibn Abbosning gapi, ya'ni Ibn Abbosning tushunchasini shu nima Abu Umar nima qilyapti? Shunaqa bo'lsa kerak. Fama yasurruni, men nima uchun Ibn Abbos bunchalik xursand bo'ldi deganiga, shuning uchun xursand bo'lgan bo'lsalar kerak deyaptida. Lekin bu Abu Umarning gapi bu, Ibn Abdulbarni. Ibn Abbos men shuni bilan xursand bo'ldim deganiga, ya'ni mana shu namozni o'zi xuddiki ba'zilar aytadiku, safardagi 2 rakat uni hech narsaga almashtirmayman men. Bu deganiki 4 rakat o'qimayman, mana shu 2 rakat menga yetadi degani. O'shanday ma'noda bo'lsa, agar da'voga hujjat bo'lmay qoladi bu gap. O'shanday ma'noda bo'layotgan bo'lsa, da'vo nima? Qasddan o'qimagan odam namoz o'qish kerak degan narsa. Yana o'sha nima talash davom etadi. Hujjat keltirishlar davom etadi. Ala taro ila hadis Malik. Mana shu bobdagi mana Imom Malikning hadisiga qarang. U kishi Zuhriydan rivoyat qilgan, Ibn Shihob Zuhriydan, u kishi Said ibn Musayyabdan rivoyat qilganlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Ya'ni Said ibn Musayyab Rasululloh aytdilar deyapti. Bu qanaqa xabar bo'ladi? Mursal bo'ladi, ya'ni Said ibn Musayyab tabi'i, tabi'i Rasulullohdan rivoyat qilyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, kim agar namozni unutib qo'ysa, esiga tushgan vaqtida o'qisin dedilar. Bu ham endi unutib qo'yganga endi. Unga zohiriylar javob tayin. Unutgan odamga bu deydi, unutsa uxlagan odamga deydi. Arab tilida unutib qo'yish degani qasddan tark qilishga ham ishlatiladi. Ana unutib qo'ysa degan joyini qasddan tark qilsa ham unutishni shunga kirgizamiz. Bu zikr eslab turishni ziddi bo'ladi o'shanda qasddan qilish ham. Alloh taolo aytadiki, nasullaha fanasiyahum. Ular Allohni unutuvdi, Alloh ularni unutdi. Ya'ni Allohni unutuvdi degani nima ma'noda? Allohni tark qiluvdi. Allohning hududlarini, Allohning haqqini tark qiluvdi, Alloh ular tark qildi degani. Shu ma'noda, ya'ni taraku to'atulloh, Allohga to'at qilishni va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keltirgan narsaga iymon keltirishni tark qiluvdilar. Alloh ularni o'zini rahmatidan tark qildi. Mana bu narsa, unda xilof yo'q bo'lgan narsa va uni Qur'on ta'vilini ozgina bo'lsa ham ilmi bor bo'lgan odam bilmaydigan narsa emas bu. O'sha ozgina ilmi bo'lsa ham biladigan narsa. Nasullaha fanasiyahum degani bu narsa, o'sha nisyon degani hozir bu yerda nima demoqchi? Qasddan qilsa ham nisyon degani o'sha amalni tark qilish degani. Qasddan bo'ladimi, unutib bo'ladimi? Unutdi degani shunga kiradi deyapti. Agar aytilsa-ki, nima uchun bo'lmasa uxlovchini, unutuvchini aynan zikrda nima qilib aytdilar, xoslab aytdilar. Mana bu hadisdan boshqa joyda kimki agar namozdan uxlab qolsa yo unutsa, uni esiga tushgan paytda o'qisin deb aytdilar. Desa, javobida aytilnadiki, uxlab qoluvchi bilan unutgan odamni bu yerda xoslab aytganligi, bulardagi gumon va noto'g'ri o'ylash ko'tarilib ketishi uchun. Nima uchun? O'sha ulardan gunohga tushib qolish ko'tarilganligi uchun, uxlash va nisyon bilan. Ya'ni bu gunohkor emas-ku bular. Ya'ni uxlab qolgan odam bo'ldi, uxlabman, mendan qalam ko'tarilgan deb o'qimay yuravermasin. U o'qisin, esdan chiqargan odam ham o'qimay yuravermasin, ya'ni esdan chiqib ketdi, bo'ldi, men ma'zurman deb yuravermasin, o'qisin deyish uchun uzrli odamlarni olib kelingan. Ana shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayon qilyaptilarki, gunohni ulardan soqit qilish bo'lishi ularga lozim bo'lgan namozni farzini soqit bo'lishi degani emas bu. Ya'ni ulardan gunoh bo'ldi, soqit bo'ldi degani, demak namoz o'qimay ekan degani emas bu. Shuni bildirish uchun keltiryapti. Namoz ularga qachon esiga tushgan paytda vojib bo'ladi. Ularning har biri vaqti chiqib ketgandan keyin bo'lsa ham, esiga tushgandan keyin, vaqti chiqib ketgandan keyin nima qiladi? O'qiydi, qazo qilib o'qiydi degan. Ular bilan hozir qasddan tark qilgan deyishdi degan aytishga hozir ehtiyoj bo'lmadi. Chunki uxlab qolgan va qasddan uxlab qolgan va unutgan odamdagi illat, ya'ni bularda li'annal illatal mutawahhima yoki mutawahhama fi an-nasi wan-na'im laysat fihi. Bu qasddan tark qilganda bu illat yo'q. Ya'ni illati nima edi?
qasddan tarqigan uxlab qolganda illati qalam ko'tarilganligi. Bu omiddan qalam ko'tarilmagan. O'shanday. Wala uzra lahu fi tarki fardin. Bu odamni unga vojib bo'lgan namozni farzini tark qilishda hech qanday uzr yo'q, agar esida turgan bo'lsa bu odamni. Alloh subhanahu va taolo ularni hukmida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tiliga ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tiliga ko'ra ularni hukmida bir xil qildi, ya'ni fi hukmihima degani bu ikkosini hukmida yoki hukmihima. Bayna hukmi solati muaqqata va siyami muaqqat fi shahri Ramazon. Sallallohu ta'ala hukmahuma fi hukmihima, ya'ni bu ikkosini hukmida Alloh taolo bir xil qildi Rasulullohni tiliga ko'ra va Rasulullohning tiliga ko'ra, ya'ni fi hukmihi desak yaxshi bo'ladi-da shunda. Ya'ni Alloh taolo o'zini hukmida bir xil qildi Rasulullohning tiliga ko'ra. Nimani bir xil qildi? Vaqtlik namoz bilan vaqtlik ro'zani, Ramazon oyidagi vaqtlik ro'zani o'rtasini bir xil qildi hukmida. Hukmihi emas, shu hukmihi desak yaxshi. Agar u nimasa nasib bilan nimaga qaytadi, ya'ni unutgan va esdan chiqargan odam Ramazon ro'zasini tutolmay qolsa, u keyin tutib beradi, namozni ham o'qimay qolsa keyin o'qib beradi. Bu ikkosi bir xil. Yo'q, undan ko'ra hukmihi desak yaxshiroq ma'no bo'ladi. Alloh taolo vaqtlik namoz bilan vaqtlik ro'zani o'rtasini o'zini hukmida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tiliga ko'ra bir xil qildi. Bianna kulla wahidi minhuma yuqda, ularni har biri vaqti chiqib ketgandan keyin qazo qilinishligida. Bu hozir faqat nosiyda emasdi u. Kasal odam masalan yoki safardagi odamlar ham bu Ramazon ro'zasini tutolmay qolsa nima qiladi? Boshqa payt tutib beradi. Demak, hozir uxlab qolgan odam va unutgan odamni namozda holatini nassan aytdi. Kama vasafdan xuddi biz sifatlab berganimiz kabi. Va kasal va nimani aytdi, musofirni ro'zada nassan aytdi. Demak, bu ikkosi bir xil demoqchi. Zohiriylarda bunga javob tayin. Qanaqasiga bir xil bo'ladi bular deydi. Sizlar keltirayotgan narsalaring gapni aylantiraverasizlar, aylantiraverasizlar. Hamma gap uxlagan va isdan chiqargan odam haqida gapiryapsizlar. Biz tortishuvimiz kim? Qasddan namoz o'qimagan taqsir haqida gapiryapmiz biz. Sizlar bo'lsa uxlab qolgan uzr bor odamni yana aylantirib kelib o'shanga solyapsizlar deydi. Bu narsalarni zohirlar ham tan oladi. Va yana ummat ijmo qilganki va butun robiylar naql qiluvchilar aytgan fimallam yasum shahr Ramazon oyini qasddan namoz ro'zasini tutmagan odam uni farzligiga iymon keltirgan bo'lsa mana bu odam nima qiladi? Va innama tarakahu ashiron va batiron, bu odam o'zi nima qilib qilgisi kelmasdan qilmagan. Busi ashir va batir degani mutakabbirona bo'lib qilmayman men deb qilmagan odam. Ta'ammada zalika summa taba minhu, o'sha narsani qasd qilib qilmaslikdi. Keyin tavba qilgan bo'lsa unga qazo borligiga ummat ittifoq qilgan. Va xuddi shuningdek Ramazon namozni qasddan tark qilgan odam ham xuddi shunday deb nimani nimaga qiyoslayapti hozir bular? Namozni ro'zaga qiyoslashyapti. Bunga eslaringda qolsin, qanday qilib javob beradi zohiriylar bunga? Ya'ni namozni ro'zaga qiyos ma'al fariq deydi bular. Qiyos ma'al fariq deydi. Qanday uni yoki bo'lmasa aytadi, ro'zani ham qasddan tark qilmagan odam tutadi demaymiz bizlar deydi. U odam ham tavba qilsin Allohga deydi. Unga nima deysiz keyin? Agar unday desa bu hujjatimiz o'tmay qoladi ularga. Zohiriylarga o'tmaydi. Chunki hujjat keltirgan paytda hujjatni tanoga hujjat bo'lish kerak-ku. Hozir bu ajmaatil ummatu deyapti-ku. Ummat ijmo qilgan. Kim agar Ramazon ro'zasini qasddan tutmasa, boshqa kun tutib berishiga ijmo qilgan. Ijmo qilgan deganda qanaqa ijmo? Biz uni tanamaymiz deyish mumkinmi zohiriylar? Biz uni tanamaymiz. Ro'zani qasddan tutmagan odam tutmaydi bo'ldi. Uni dalili yo'q uni desa masalan. Deydimi uni eslaringizda qolsin, hali javob keladi. Zohiriylar mana shu qiyosga nima deb javob beradi? فالعامد والناسي ناسي قصدن ترك qilgan odam va unutgan odam namozni qazosida ro'zasini qazosida demak bir xil hukm chiqarib oldi endi bu kishi qiyoslab
hukm chiqarib oldi. Agar u gunohda ikki xil bo'lsa ham. Xuddiki mollarga jinoyat qilgan odam, birovni moliga talofat yetkazgan odam, qasddan yoki unutib qilgan odam gunohda bir xil-ku. Qasddan qiladimi, unutib qiladimi, birovni molini sindirib qo'ysa to'laydi. Zohirilarda bunga javob tayin, molni sindirib qo'ygan, buzib qo'ygan odam to'laydi. Biz hozir vaqti belgilangan ibodat haqida gapiryapmiz. Vaqti avvalida qilmaydi, undan oldin qilib bo'lmaydimi, undan keyin ham qilib bo'lmaydi dedimi? Vaqti o'tib ketdi uni, vaqt shartiydi uni. Xuddi betorat namoz o'qigandek bo'ladi. Bu qiyoslaring, birovni molini sindirib qo'ysa to'la berishga qiyoslaring ma'al fariq umma to'g'ri kelmaydigan. U vaqti belgilangan narsa emas u. Birovni molini to'la berish vaqti belgilangan narsa emas u. O'sha vaqtida qilishing kerak edi uni deydi. Vaqti belgilangan bo'lsa, o'tib ketgan bo'lsa, masalan, nafaqa berish kerak, bermadi. Nafaqa berish kerak, bermadi. Birov suvga cho'kayotdi, qutqarmadi bu odam. Keyin bu odam cho'kib ketdi yoki bo'lmasa cho'kay deb o'lib, naryadan boshqa bittasi qutqarib oldi. Bu odam qutqarmadi. Endi o'shani o'rniga nima qilib berish kerak bu odam endi? Qaytadan uni suvga tashlab qaytarib olib chiqib qo'yamiz? O'tib ketdi, bo'ldi. O'sha vaqtida u qilish kerak edi, qilmadi, o'tib ketdi bu narsa endi. Biz shu haqda gapiryapmiz-ku. Sizlar bo'lsa buni birovni narsasini sindirib qo'ysa to'lash deb misol qilyapsizlar deydi. Hozirdan javob berib ketib qolyapmiz. Javoblar keladi ular. Va kana al-hukmu fi hadha an-naw'i. Bu navdagi hukm bi xilofi ramil jimar. Xuddiki hajda tosh otishdan boshqacha allazi la yuqda fi g'ayri vaqtihi. Vaqtidan boshqasida qasddan qilgan odam ham, unutgan odam ham boshqa vaqtda qilmaydi. Uni o'rnini bosadigan qon borligi uchun. Ya'ni zohiriylar buni ramil jimarga o'xshatdi-da. Ramil jimarga o'xshatdi. Ramil jimarni, ramil jimar degani hajda shaytonga tosh otish. Shaytonga tosh otmagan odam keyin kelib otmaydi qaytib. Vaqti kun o'tib ketgandan keyin. Chunki u kuni bor. O'sha ayyom tashrih kunlarida otadi uni. O'sha kuni qilmagan odam keyin qilmaydi buni, deydi. Bu muttafaq narsa. Zohiriylar aytayaptiki, o'sha xuddiki vaqti belgilangan narsada mani keyin qilmagani kabi namoz ham xuddi shunday deydi. Jumhur unga javob beradiki, yo'q, bular boshqacha, bu vaqtida qilmagani uni o'rnini bosayotgan narsa bor bu yerda. Dam bor uni deydi. Va bi xilofi dohayi aydon, va yana qurbonliklar ham shunday. Chunki qurbonlik farz emas. Ya'ni laysat bi vajibatin fardan was-salatu was-siyam kilahuma fardun vajib. Ya'ni bu fardan vojib bo'lgan narsa emas, namoz, ro'zalar bular farz vojib deydi va daynun sabit deydi. Ya'ni sobit bo'lgan qarz, zimmada sobit bo'lgan qarz deydi. Xuddi zohiriylar aytadiki, qurbonlikni vaqtida qila olmagan odam bo'ldi, o'tib ketdi-ku qurbonlik kunlarida so'ymasa, keyin bo'ldi, o'tib vaqti o'tgandan keyin endi sayil o'tdi deydi, qurbonlik ketdi deydi. Xuddi o'shanday deyapti. Lekin zohiriylarda bu yerda nimasi qiyosi kuchli berdi. Vaqti belgilangandan keyin uni nima farqi bor? Farzda nima yo, uni vojib emas bo'lganligini, sunnati sabita ekanligi nima farqi bor? Masalan, qazo qilishdi. Qazo qilish, agar qazo qilish mashruq bo'layotgan bo'lsa, o'rnini bosadi deytgan bo'lsak, uni o'rnini boshqa kuni bitta tuya qo'y so'yib qo'ysin, o'shani deb umid qilaylik, o'shani o'rniga o'tadi deb. Buni hech kim aytmaydi buni, o'tadi demaydi. Nima uchun o'tmayapti? Vaqti belgilanganligi uchun gap shunda. Uni farz bilan sunnatligida emas bu. Bu gapdan qochish bo'ladi bu. Lekin hozir bu yerda Ibn Abdulbar nima bilan ajratayapti buni? Namoz bilan roza farz, qurbonlik farz emas. Bu ikkovi farqli deyapti. Daynun sabit yu'adda abadan. Bu dayni sabit bo'lsa doim nima qilinadi? Ado qilinadi. Agarda ularni uchun belgilangan vaqti chiqib ketib qolsa ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, daynullohi ahaqqu an yuqdo. Allohning qarzi o'talishga haqliroq deyilgan. Allohning qarzi bo'lib qolgan narsa o'taladi. Bunga hajni misol qildi jumhur. Mana haj o'tib ketgandan keyin ham uni o'rniga qildi-ku boshqa. Unday desangiz, namozni ham birov uchun birov o'qib berish kerak bo'ladi. Hajniki alohida narsa u. Dalil kelgan alohida narsa. Namozni unga o'zlaring ham qiyoslamaysizlar-ku deydi. Birov uchun birov haj qilib bersa bo'ladi. Bu ittifoqiy narsa. Birov uchun birov namoz o'qib bersa-chi? Bo'lmaydi bu. Bu ham ittifoqiy narsa. Nega qiyoslamayapsizlar bo'lmasa? Agarda o'tib ketsa Allohning qarzi ko'y ko'si ham. Haj ham, namoz ham. Va idza kana an-na'imu wan-nasi lis-salah. Agarda uxlab qolgan odam yoki namozni unutib qo'ygan odam
u ikkalasi ma'zur bo'la turib vaqti chiqqandan keyin agar o'qiydigan bo'lsa, namozni qasddan tark qilgan odam, mana bunday qilganligi uchun gunohkor bo'lgan odam agar unamasa ham undan namozni farzi soqit bo'lmaydi va unga uni qilish bilan hukm qilishi hech qachon soqit bo'lmaydi. Ya'ni bu avla bo'ladi. Ya'ni ma'zur bo'lgan odam keyin namozni vaqtidan keyin qilish kerak bo'lsa, ma'zur emas odam avla qilish kerak, chunki uni qasd qilib o'sha tark qilishni qasd qilishdagi isyonidan tavba qilish, bu uni namozni ado qilish degani bo'ladi va uni bajarish bo'ladi. Shu bilan birga uni vaqtida tark qilganligi uchun o'tgan gunohlariga tavba qilish bilan birgalikda o'sha amalni tuzatib qilib qo'yish ham kerak deydi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni bu avlaviyat yo'li bilan ad-dalalatu bil adna alal a'la degani bu. Endi qarang Ibn Abdul Barda zohiriylarga hujumini. Ba'zi ahli zohirlar shoz qavlida aytdi dedi. Ya'ni to'rtta mazhabdan chiqdi-da bular. Va jumhur musulmon ulamolarini jumhuriga xilofiga ular nima qildi? Jur'at qildi. Mu'minlar sabiyliga, butun mu'minlarning yo'liga xilof qildi. Zohiriylarni yana ham semirtiradi bu gaplar. Birinchidan biz zohir jumhur emasmiz deydi. Jumhur qayerda bo'lsa o'sha yerda biz dalilimiz, dalil qayerda bo'lsa o'sha yerdamiz. Jumhur qayerda bo'lsa o'sha yerda emasmiz biz deydi-da. Faqala laysa alal mutaammid li tarki as-salat va u zohiri aytdiki, namozni qasddan vaqtida qasddan tark qilgan odamga uni vaqtidan boshqa paytda qilishi mumkin emas, u yo'q deb aytdi. Chunki u uxlab qolgan ham emas, unutgan ham emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim namozdan uxlab qolsa yo unutib qo'ysa, uni eslagan paytda o'qisin deganlar, bu ikkosiga ham kirmaydi dedi zohiri. Qola va zohiri aytdiki, uxlab qasddan qilgan odam unutgan ham emas va esdan chiqargan ham emas dedi. Qola aytdiki va ularni qiyasuhu degani qiyasul mutaammid. Qasddan tark qilgan odamni bu uxlagan va esdan chiqargan odamga qiyoslash bizda joiz emas dedi. Xuddiki masalan ovni o'ldirgan odam, unutib o'ldirgan odam la yajzihi indana, bizda uni nima qiladi? Unutib o'ldirib qo'ygan odam jazosini bermaydi, lekin qasddan o'ldirib qo'ysa-chi jazosini beradi. Ihromdaligi esdan chiqib ketib qolsa, masalan bilmay qilib qo'ysa jinoyat hisoblanmaydi. Ammo qasddan qilsa u jinoyat bo'ladi. Zohiriylarda shunaqa ekanda. Fa xolafa fil mas'alati, ikkala masalada ham jumhur ulamolarga xilof qilgan. Ikkala masala deganda o'sha ov masalasida ham va namoz masalasida ham. Va zonna, va u odam o'ylaganki, u mana shunda shoz bir rivoyat bilan himoyalanaman deb o'ylagan. U ba'zi tobiinlardan kelgan shoz rivoyat menga jonimga ara kiradi deb o'ylagan, deyapti-da. Va unda butun musulmonlar ulamosini jamoasidan erda shoz bo'lib chiqib qoldi va huwa mahjujun bihim, bu ulamolar bilan u hujjatda yengilgan va ulamolarga ergashishga buyurilgan. Bu gaplarni umuman pinnigiga ham olmaydi zohiriylar. Kim aytdi senga ularga ergashishga buyurilganman deb deydi-da? Kim odam biz Rasulullohga ergashishga buyurilganmiz deydi. Shaxslarga emas deydi. Ayva. Fa xolafa hada zohiri, mana bu zohiri odam nazar va e'tibor yo'liga xilof qildi. Ya'ni fikrga ham o'zi e'tibor nazar yo'li qiyos deganida. Qiyosga ham xilof qildi va butun jamoat musulmonlar jamoasiga shoz qavlda aytdi va o'zi mana bunda aytgan narsada bir aqllarda sahih bo'ladigan yaroqli dalil keltira olmadi, deyapti. Haligacha bir raddiyasi yo'q bu kishining, faqatgina musulmonlarga xilof qilding, shoz bo'lib chiqding, ulamolarga ergashishing kerak edi degan gaplar bular xulosasi. Va minad dalili ala anna solata tusalla va tuqda ba'da xuruji vaqtiha. Endi namoz vaqti chiqib ketgandan keyin ham o'qilib, qazosi o'qilinishiga dalil xuddi roza kabi bir xil bo'lishiga dalillardan, agarda ijma'ul umma alladina umira man shazza anhum, ummatni ijmosi, ya'ni ulardan shoz bo'lib chiqib ketgan odam ularga qaytishga buyurilgan shoz nimasi, ijmo ummatni ijmosi nima qilgan va tarkul xuruj ala sabilihim yughni ani dalil fi zalik, o'zi ularni yo'lidan chiqib ketishlikni xuruj tarkul xuruj ya'ni ularni yo'lidan chiqib ketishlikni tark qilishga buyurilgan bu zohiriy odam.
mana shu narsani o'zi, mana shu ijmoni o'zi dalillikda yetadi. Demak, deb mutariza qilib turib aytyaptiki, namozni vaqtidan keyin qazo qilinishga dalil deb o'rtaga ijmoni o'zi dalillikka yetardi o'zi. Lekin dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari deb turib, mana bu Ibn Abdulbar Zohiriyga nima qilyapti? Dalil olib kelyapti. Dalil nima endi qarang. Man adraka rakata min al-asri, kimda kim asrdan bir rakat namozni quyosh botishdan oldin o'qib qolsa, asrga yetishgan bo'ladi. Zohiriylar oladi endi bu narsani. Zohiriylar nima deydi? Biz ham shunday deymiz deydi. Bir rakat o'qib qolsa, u demak namozga yetishdi. O'sha odam uchun namozni vaqtini shariat cho'zib berdi degani bu. Xuddiki musofir uchun peshindi vaqti asr bilan bir xilmi? Bir rakat namozga yetishgan odam uchun o'sha vaqtga erishgan bo'ladi, shariat uni vaqtini o'tib berdi degani. Biz unda hech qanday ixtilofimiz yo'q. Ular aytadi-da, hali javoblar keladi. Kimda kim agar bomdod namozini quyosh chiqishdan oldin bir rakatiga yetishib qolsa, bomdodga yetishgan bo'ladi dedi. Hozir bu yerda qasddan qilgan odamni, unutgan odamni ajratmad dalil deyapti. Va naqalat al-kaffatu anhu, butun jamoat naql qiluvchilar hammalari Rasulullohdan naql qilishganki, kimda kim asr namozini bir rakatiga quyosh botishdan oldin yetishib qolsa, uni quyosh chiqqandan keyin qolganini quyosh botgandan keyin o'qiydi degan. Mana bu narsa butun hammada ittifoqki, vaqti chiqqandan keyin o'qiyapti. Demak, namoz vaqti chiqqandan keyin ham o'qilar ekan. Namoz vaqti chiqqandan keyin ham o'qilar ekan deyapti bu. Vaqti o'tib ketgandan keyin o'qib bo'lmaydi dedi-ku Zohiriy. Bu vaqti o'tib ketgandan keyin o'qisa bo'ladi deyapti. Xo'p, vaqti o'tib ketgandan keyin o'qisa bo'lsa hammasinimi yoki ba'zisinimi deydi Zohiriylar. Hammasinimi? Nima uchun bo'lmasa vaqti o'tib ketgandan keyin o'qisa bo'lsa bir rakatiga yetishib qolsa yetishdi, bo'lmasa yetishmadi deyapti shariat. Bu sizlarning o'zlaringiz zidlaringa dalil emasmi bu? To'g'rimi? Agarda vaqti chiqib ketgandan keyin o'qib olaversin deyotgan bo'lsa, bir rakatiga yetishib qolsa yetishdi deganda nima keragi bordi bir rakati deyishdi. O'qisa bo'ldi deydi-da uni. Sizlarning ichlaring bo'yicha qachon bo'lsa ham o'qisa bo'ldi. Bu sizlarni zidlaringa hujjat bo'ladi deydi. Hali keladi bu bizga. Wala farqa bayna amali salatil asr kulliha. Namozni hammasini qasd qilgan odam uchun, hammasini o'qigan odam nima bilan unutgan odamni, qasd qilgan odam bilan unutgan odam yoki sukashlik qilgan odam yoki ba'zisini qilishda sukashlik qilgan odamni qiyosda e'tiborda hech qanday farqi yo'q deydi. Wala farqa bayna amali salatil asr kulliha, namozni hammasi bilan ba'zisini o'rtasida farq yo'q deyapti. Hozir aytyaptiki, asr namozi 4 rakat. Bir rakatini vaqtida o'qib, qolgan 3 rakatini vaqt chiqqandan o'qigan odam tafriti 3 rakatda bo'lyapti-da, sukashligi. Aytyaptiki, 3 rakatda sukashlik qilgan odam bilan 4 rakatda sukashlik qilgan odam qasddan qilsa bir xil deyapti. Tamom, qasddan qilsa bir xil gunohda. Endi vaqtdan keyin qilsa bo'laveradi degani bizni tortishuvimiz shu yerda, vaqtdan keyin qilsa bo'laveradi. Vaqtdan keyin hammasini qilsa bo'laversa, bir rakatiga yetishsa yetishdi, bo'lmasa yetishmadi deyish nima kerak bor? Demak, o'zi bu sizlarni zidlaringa hujjat emasmi? Jumhur deyapti-da bular. Sizlarni zidlaringa hujjat bo'ladiki, vaqtidan keyin qilsa bu bo'lmasligiga. Va dalil oxir, yana boshqa bitta dalil. Demak, bu dalilni ko'ringki, qanaqa dalil bo'ldi hozir. Bir rakat asrga yetishib qolsa, keyin hammasiga yetgan bo'ladi degan. Boshqa dalil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va ashoblari Xandaq kunida peshin va asr namozini o'qiy olmadilar, hatto quyosh botib ketdi. Ya'ni mushriklar qiladigan urushlar bilan mashg'ul bo'lib qolganliklari uchun o'qiy olmay qoldi. Bu kuni Rasululloh uxlab qolgani ham emasdilar, unutgan ham emasdilar va musulmonlar mushriklar o'rtasida bu kunda bir nima qilib turgan, bo'lib turgan urush ham yo'q edi. Ya'ni urush ham yo'q edi, lekin bo'lish ehtimoli bor edi urushdi. Urush bo'lmasa nega o'qmadilar Rasululloh? Ya'ni bir lahza ham bo'shashni iloji bo'lmagan, o'sha Xandaqdan ani o'tdim, mana o'tdim deb turgan ular. Bu urush bo'lyapti deganida bu. Urush bo'lyapti degan, aynan qilich bilan bir-birini urayotgan bo'lmasa ham, lekin Xandaqning narigi tomoni, orada 4 metr joy bor. Bir narsa qilib agar o'tib ketsa, o'tib ketib qoladi. Bu namoz bilan mashg'ul bo'lsa, hamma narsa bo'lishi mumkin. O'sha uchun o'qilmadi. Va sallayu mahdin az-zuhra val asr fil layl.
o'sha kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshin bilan asrda kechasi o'qidilar. Mana bu narsa vaqtidan boshqa paytda o'qisa bo'lishiga dalil sizlarga deyapti jumhur zohiriylarga keltiryapti. Endi bu kim haqidagi gap bu? Uzri bor o'qiyolmay qolgan odam haqidagi gap. Biz kimni tortishyapmiz? Qasdan o'qimagan taqsir haqida gaplashyapmiz. Bular jumhur bo'layotgan bo'lsa yana aylanib o'rgirib bizga kimni olib kelyapti deyapti? Ma'zur odamlarni olib kelyapti yana. Yana bitta boshqa dalil. Dalil shuki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinada Xandaqdan qaytayotgan paytlarida ashoblarga aytdilar. Sizlardan hech birlaring asr namozini faqatgina har birlaring asr namozini Bani Qurayzadagina o'qisin dedilar. Shoshilib sahobalar chiqib ketdi, ba'zilari asrda Bani Qurayzadan oldin o'qib oldi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning gaplarini tezroq boringlar deganiga amal qilib. Vaqti o'zi odatdagi vaqti chiqib ketishdan oldin va ba'zilari bo'lsa Bani Qurayzada quyosh botgandan keyin o'qidi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari uchunki La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza sizlarda har birlaring asrda Bani Qurayzada o'qisin degani dalil. Ani endi Bani Qurayzada borib vaqti o'tib ketgandan keyin o'qigan odamlar vaqti o'tgandan keyin o'qiyapti, Rasululloh ularga inkor qilmayaptilar, bekor qilibsizlar demadilar. Demak, vaqt ketgandan keyin ham o'qisa bo'ladi. Ular hozir Rasulullohning gaplarini asr vaqtini o'sha Bani Qurayzada borib o'qishga ham bo'lar ekan deb tushundimi? Demak, ular uchun vaqti o'sha yer edi buni. Bu narsa hech qanday dalil bo'lmaydi bu ham. Biz hozir yana qaytib kelyapmiz, nimaga? Qasddan namoz o'qimagan odam haqida gaplashyapmiz-ku. Sizlar yana keltirayotgan narsalaring ma'zur yoki Rasulullohning gaplarini zohirini tushunib, ular borib o'qigan odamlar haqida gapiryapsizlar. Bo'lib ham bekor qilibsizlar sizlar deganlarda Rasululloh. Nima bo'laydi keyin? Vaqt o'tib ketdi-ku o'zi. Vaqt o'tib ketdi. Bular o'sha ijtihod bilan Rasulullohning aytgan buyruqlarini bajardi o'zi aslida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkala toifadan hech birisini nima qilmadilar, tanbih bermadilar, hech birisiga xato qilsa ma'lumot qilmadilar. Bularni har biri unutgan emas edi, uxlagan emas edi. Ya'ni zohiriylarni faqat unutgan, uxlaganda asl qilib olganligi uchun shuni ko'proq Ibn Abdulbar shuni keltirib ketyapti-da. Ba'zilari namozni kechiktirgan, hattoki namozni vaqti chiqib ketgan, keyin o'qigan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni bildilar va ularga namoz faqat o'zining vaqtida o'qiladi, vaqti chiqib ketgandan keyin qazo qilinmaydi demadilar. Mana bu narsa dalil ekan, mana bu vaqtidan keyin o'qishga dalil. Ko'rib turganimiz kabi bu ham nima? Ya'ni mutaammid haqida emas bu. Yana boshqa dalil Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan: "Sayakunu ba'di umara." Mendan keyin shunday amirlar bo'ladiki, ular namozlarni vaqtidan kechiktiradi. Shunda sahobalar aytganki, "Afana nusalliha ma'hum?" Biz ular bilan birga o'qiylikmi deganda ha dedilar. Lekin bu yerda dalil qosir bu. Namozni kechiktiradi deganda ular bilan birga o'qiylikmi deganda sizlar uylaringda o'qib, keyin borib ular bilan ham o'qinglar. Ular bilan o'qiganlaring sizlar uchun subha bo'ladi, ya'ni nafil bo'ladi deganlar. Mana bu ham nimani ko'rsatadi? Vaqtida namozni o'qib olish kerakligini ko'rsatadi. Ular bilan o'qish nima uchun? Musulmonlar kaltagini sindirmaslik uchun, o'rtada katta xilof, yomonliklar bo'lib ketmasligi uchun. Mana bu dalil, ya'ni hali Ibn Hazmda javobini ko'rasizlar bunga. حدثنا عبد الوارث بن سفيان قال حدثنا قاسم بن أسبق قال حدثنا إسحاق بن الحسن الحربي قال حدثنا أبو حذيفة موسى بن مسعود قال حدثنا سفيان الثوري عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي المثنى الحمصي عن أبي أبي بن امرأة عبادة بن الصامت عن عبادة بن الصامت خب خلاص عبادة بن الصامت تن بغن سند بلن رواية قلنا ديلك آخر صحابي دان Ubodat ibn Sobit aytadilar, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilarida edik. Rasululloh aytdilarki, hali mendan keyin shunaqangi amirlar keladiki, ularni bir narsalar mashg'ul qilib, hatto namozni o'zining vaqtida o'qishmaydi dedilar. Shunda biz aytdikki, ular bilan birga namoz o'qiylikmi ey Rasululloh deganimizda, ha dedilar. Abu Umar aytadi, Abu Musannal Himsi u al-Amluki thiqa. Mana bu kishi
ya'ni siqo ishonchli odam degan robiylarni aytyapti kishi. Mana shu hadisda kelyaptiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vaqti chiqqandan keyin namoz o'qishni muboh dedilar, aytmadilarki namoz o'zini vaqtidagina qilinadi demadilar. Xo'p, bo'lgan taqdirda mayli aytaylik o'shalar vaqti chiqib ketib amirlarni orqasidan namoz o'qidilar, bular ixtiyor paytda, bular qasddan tarqildimi yoki majburmi bular? Majbur. Yana o'sha mazur odam haqida aylanib kelyapmiz. Ular agar o'sha yerda agar gapirsa kallasi ketadi. Gapirsa kallasi ketadi, musulmonlar o'rtasida qon to'kilib ketadi. O'shuning uchun ular bilan birga namoz o'qiydilar dedilar. Birinchidan bular majbur odamlar. Ikkinchidan hadis to'liqligicha aytsak, sizlar uylaringda o'qinglarda, keyin ularni orqasidan ham borib namoz o'qinglar deganlar. Ular bilan o'qiganlaring nafil bo'ladi deganlar. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين